Assalomu alaykum azizlar. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bardam baquvvat. Demak, bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz nima uchun fizikani hammani ham kallasi ko'taravermaydi? O'sha mavzu haqida ozgina bir gaplashishga harakat qilamiz. Buning uchun bir oddiy usuldan foydalanishga harakat qilib ko'raman. Mana qaranglarchi, fanga ma'lum bo'lgan eng kichkina zarracha nima? O'z umuman fanga ma'lum bo'lgan eng kichkina zarracha kimdir proton deydi, kimdir elektron deydi. Lekin fanga ma'lum eng kichkina zarracha hozir ko'pchilik biladi, kvark. Kvark bu fanga ma'lum bo'lgan eng kichkina zarracha. To'g'rimi? Endi kvark nimaning ichida? Ya'ni nimalarda tarkibida kvark bor? Hamma narsani deyishga haqqimiz bor, lekin undan biroz kattaroq bo'lgan. Ya'ni proton, elektron, neytronlar tarkibi kvarklardan tashkil topgan. To'g'rimi? Ana endi qarang, yana davom qilamiz. Proton, elektron, neytronlar nimaning tarkibida? Ya'ni nimaning ichida? Bilasizlar. Atomning ichida, to'g'rimi? Atomning ichida. Atom nimaning ichida? Molekulaning ichida. Molekula atomlardan tuzilgan, to'g'rimi? Hammangiz juda ham yaxshi bilasizlar. Ayniqsa fiziklar juda ham yaxshi biladi. Fizikaga taalluqi yo'q odamlar endi mayli. Endi molekula nimaning tarkibida? Molekula nimaning tarkibida ekan? Hujayra. Mana shu hujayraning tarkibida. Endi bitta pauza qilamiz, qaranglar. Shu joyda yana davom qildiramiz keyin. Mana shu molekula degan narsadan boshlab, ya'ni hozir kichkina zarradan kattayib kelyapmizmi? Molekuladan boshlab kimyogarlar o'rganadi. Ya'ni kimyoviy xususiyatlarni o'rganish uchun mana shu molekulani bilish, molekulaning xususiyatlari bilan gaplashish yetarli. Tushunarlimi? J oshib borsa atom bilan ishlaydi. J oshib borsa. Tushunarli? O'shani qo'llaydi, ya'ni molekulyar xususiyatlari boshqa balo batar. Kimyo o'sha joyda paydo bo'lishni boshlaydi. Endi molekula atomning ichida kimyo o'rganilgan. Bo'ldi, undan tashqari chegaraga chiqmaydi. Kattaymaydi ham, kichrak, kichkina narsani ham o'rganmaydi. Ularni endi fizika o'rganadi. Qarang. Endi molekula nimaning ichida? Hujayralar ichida. Mana shu joydan tiriklik boshlanadi. Tiriklik, ya'ni hayot boshlanadi. Hujayra mavjudmi? Demak, hayot bor. Tushundingizmi? Hujayra bor bo'lgan biror bir sayyorani topsak, u sayyorada hayot bor ekan deymiz. Tushundingizmi? Hozircha unaqasi bormi, yo'qmi? O'zlaringiz bilasizlar. Demak, hujayra nimaning ichida? Hujayralar bu to'qimalar ichida, ya'ni to'qimalar hujayralardan tuziladi. Endi keyin to'qima esa organlarni hosil qiladi, to'g'rimi? Ya'ni mana shu territoriyani o'rganadigan bo'lim bu nima? O'sha botanika, biologiya, zoologiya, odam o'ning salomatligi, ana shu soha, mana shu bet, mana shu varaqda biologiya. Bundan oldingisida kimyo edi. Mana. Xo'p, endi davom qilamiz. Organ degani bu o'zingiz bilasiz-ku, ichki organlaringiz. Bitta hujayrali narsalar ham bor o'zi. Tirik organizmlar bor. Xo'p, mayli, demak organ nimalardan tuzilgan? Organizmlardan tuzilgan. Organizm, ya'ni organizmni ichi organlardan tashkil topgan. Mana misol uchun odam bitta organizm bo'ladigan bo'lsa, organlari boyagi ichki organlar deb tushunsangiz ham bo'laveradi. Tushunarlimi? Endi uni hozir biologlar yoki zoologlar ko'rib kulib o'tirgan bo'lishi mumkin. Nimaga xato gapiryapti bu deb. Mayli. Prosta o'xshatishda. Demak, yer organizmimizmi? Mana organizmman, tirik organizmman. Hali tirik organizm bo'lgan, bor bo'lgan joy hali yo'q, topilmadi unaqa narsa. Yo'q, hali fanda noma'lum. Boshqa sayyorada bormi, yo'qmi? Demak, organizmlarni hammasi qayerda ekan? Yerda yuribdi ekan, yer ustida. Ichida emas. Shunaqa, ichida yuradiganlar ham bor. Ja endi chuqurlashmaydi-yu, lekin ichida yurganlar ham bor. Demak, yer ustida ekan mana organizm. Xo'p, bu yer qayerda yer? Hamma biladi-a, qayerda yer? Quyosh sistemasida. Yer, demak, quyosh sistemasida ekan. Bilasiz-a, quyosh sistemasida 9 ta sayyora bor deysizlar, o'rtada quyosh turibdi, atrofida 9 ta sayyora aylanib yuribdi deb.
Rosa ko'p o'rgangan bo'lsangiz kerak. Hozir ko'p aytib ketdim, u sayyoralar ham. Hop, quyosh sistemasi qayerda? Ya'ni nimaning ichida? İçide ketyapız. Kuyosh sistemasi galaktikamız içide. Bizi galaktikamızın namı bilmeydigenler için Saman yolu galaktikası. Bilesiler mi? Köpçülükleriniz bilesiler bana. Saman yolu galaktikası da demek kuyosh sistemasi var egen. Kuyosh sistemasi kiçkine gine bir joy niye geldiydi? Saman yolu galaktikasını kiçkine bir nokta dey joyda kuyosh sistemasi ne durdu? Şuna değil mi? Şimdi Saman yolu galaktikamız kayırdı. Bu kuyosh sistemasi da mana. Kuyosh sistemasi da. Doğru mu? Yani galaktikalar sistemasi. Vay uzur adaşlı vardım. Miye çabuk kaldı. Demek galaktikalar sistemasi deyken. Kuyosh boyagi galaktikamiz, Saman yolu galaktikamiz galaktikalar sistemasi da. Bir turda galaktikalar var. Şularda orası da bizani galaktikamiz ham var. Doğru mu? Demek galaktikalar sistemasi qayerda? Bo'ldi endi oxirga yetib keldik shekilli. Hali bizga ma'lum bo'lgan narsani oxirga yetib keldik. Ya'ni koinotda bu galaktikalar sistemamiz. Endi ana xulosa qilavering o'zingiz. Biz masalan fizikadan dars beramiz, fizika o'rganamiz, o'rgatamiz. Hozirgacha o'rganamiz, hozirgacha o'rgatamiz. Va shunaqa gaplar, bu oxiri yo'q, boshi ham yo'q narsa. Ya'ni ko'rdingizlar biologiya qayerda ishlaydi, kimyo qayerda ishlaydi? Fizika ise, mana shular hammasida, hamma joyda fizika qonuniyatlari bor va biz uni o'rganamiz. Ana endi o'zingiz xulosa qilavering. Nima uchun fizikani ko'pchilikning kallasi ko'tarmaydi? Va ko'pchilik uchun zerikarli. Aman bo'lasizlar degan umiddaman. Xulosa o'zlaringizdan deydi-ku.